Furan az içeride. Geberit yemesi ders durdu. Bir para pali çıkıyor. İçeride kendi kürası videosu imkaniyetlerini gördü. Bir kadar malum birileri amal görsün. Malum birileri bize amal görüşmadı. Administrasyonun şablonu diye bu. Kana kadar şablonlar nasıl yapılması mümkün? Dasturlar boyunca. Manojada Internet Explorer dasturu boyunca. Bu yani standart Windows'ta dasturlar boyunca nasıl yapılması amalga mümkün? Yani bu yeterli kam işletersiz. Sisteme göre ait kısımlar kendisi. Full sistemi diye yaptım. Yani tizimli kirgende ne bulalım? Full sistemi sana kirgende. Не отображает окно первого знакомства при входе в систему для. Yani bu da yani sen onda etibar bergenmiz de chip boshqa sistema ona simplexda bo'lmagan chip sistemani o'rnatganlarda birinchi boshlanishda tanishuv oynasi boshlanadi. Bu da o'sha narsani chiqarish yoki chiqarmaslik chetdan boshqarsangiz bo'lar ekan. Всегда используйте классический вход в систему. Ya'ni bu degani doimiy ravishda tizimga kirayotganda klassik usuldan foydalanish. Bu nima? Hozir ko'rasizlar. Agar yopib qo'yadigan bo'lsak, hop, oddiy yoqishdan olingan holat sizlarga ko'rsatib beray qanday bo'ladi. Mana bu biz yangi kirish holati hisoblanadi. Ya'ni interaktiv holatda foydalanuvchilar tanlash imkoniyatiga ega. Endi klassik shot holat qanday bo'ladi? Hozir ko'rasizlar. Küçüktü basa diyen bozak. İkiye de basağımız. Çıkıtağımız. Ctrl A zeliyeti bas. Kendi girişiz gereği bu yani. Oyunu payda yok ola. Yani interaktif halatı yok ola. Bir de faydalanan için yazışız gereği. Kendi parol yazışız gereği bu. Haz durmanı da hassızlığı korra tamilene. Şimdi lan bu klasik usul değil abi. Kim düşünmadı? Shunga o'xshagan parametrlar boshqasilar bo'ladi. Keyingi imkoniyatlar ko'ramizlar bilan. Ayrim sistemaning imkoniyatlarini yoqib qo'yishimiz mumkin, ko'rinayotgan narsani olib tashlashimiz mumkin. Shularni boshqaramiz. Profil pozitsiyalar, masalan, foydalanuvchilar profillari nima ekan? Не проверяет собственность профиля. Endi bu internetga ulanayotganingizdagi holatlar ekan. Ssenariylar. Har xil ssenariy kod sistemani ko'ra olaylik, yaxshi. Va bu joyda keyin запускать указанный программ при входе в систему deyapti. Ya'ni ko'rsatilgan dasturlarni sistema yuklanayotganda ko'rsatishlik deyapti. Ishga tushirishlik. Ya'ni bizda avtozagruzkamiz bor edi-ku. Bu da o'zingizga o'zing imkoniyat beradi. Yoqib qo'yadigan bo'lsangiz, bu yerda pokazatga bosib kerakli programmalarni yuklab olish mumkin ekan. Hop, internet. Ziyoni bor-da. Tekshirib ko'raylik shuni. Nomini to'liq yozish kerak. Assalomu alaykum. Assalom. Suratlarni stol olib kelinglar. Men bu parametrimiz ishlamadi. Qana ishlamadi? Ha,
Ha, to'liq yo'lni ko'rsa tezgina keyin kirar ekan u programmalarga. Bu jarayonda hop, masalan birorta dasturda sistema ekan ishga tushirmoqchi bo'lsak, bu yerda yarlikdan ko'chirmasak ham bo'ladi. Total commander masalan. Servisda turgan faylda joylashgan joyni ko'rsatish kerak. Ha. Mobile kerak bo'lib qolsa, sizga har safar sistema ekanda shu programmani yuklash kerak bo'lib qolsa, shu orqali ko'rsatishingiz mumkin ekan. Ha, o'sha so'rov. Bunaqa varianti ham bor degan ekan. Program files, foto kamera. Tutib kamera yo'qmi? Bor, bor. Savol bor. Mana imkoniyati yo'q. Go'sht foydalanuvchingiz oddiy mehmon foydalanuvchimi? Go'sht o'chiryapti. Qayta o'chiryapti. O'zimni kompyuterimdagi go'sht go'sht o'zi pomochani bor foydalanuvchida. Sistemada bor foydalanuvchi. O'shun bilan kira olyapsizmi? Kirinchi. Ha, kiraylik, kiring, ko'raylik. Kiraylik, ko'raylik. O'sha imkoniyatlar cheklab qo'yapti, ko'z. To'g'rimi? Go'sht foydalanuvchi hech narsa sistemi dahildor emas u. Просто siz ruxsat bergan narsa. Ya'ni biz sizlar bilan lokal tarmoqda ma'lumot olyapmizki, biror kompyuterdan boshqadan. O'sha go'sht foydalanuvchini real misolida. Endi agar uni boshqa gruppaga qo'shib qo'ymagan bo'lsangiz, nomi go'sht bo'lib turib, uni boshqa gruppaga qo'shib qo'ygan bo'lsangiz, bo'lishi mumkin. Gruppasini ko'ring-da avval. O'zi yaratmagan. Gruppasi qanaqa? Go'sht deb nom yaratganingiz bilan u gruppa oddiy foydalanuvchi bo'ladi. Gruppasini nima qildingiz? Hozir ko'ramiz. Qating. Hop. Keyin davom ettira olamiz. Biz sizlar bilan ko'rganimiz ana gbedit emasning davomini ko'rmadinglarmi deb savol bersang, hech kim ko'rmadi. Davomini. Nazar ko'rganmisizlar? Demak, sizlar bilan u birinchi ko'rganimiz, ya'ni bir qator. Hozir ko'rganimiz sizlar bilan pod sistema degani bor edi. Ya'ni tizimga kirishdi. O'tgan safar sizlar bilan chiqara olmadik-ku, control alt deletdi. Esladingizmi? Klassik chiqdimi? Bizda chiqmadi. Mana joyda klassik script degan narsa bor. Odatda biz sistemalarimiz interaktiv holatda sistemaga kiradi-ku, mana joyda foydalanuvchilar ro'yxati umumiy chiqadi. Kerakni tanlab parolni bosib kiryapmiz. Klassik ko'rinishi bor mana shuni. Administrativ bo'limiga kirganingizda for system. Sekda Exposit Classic with Sfem va sistema degani bor. Uni yoqib qo'yadigan bo'lsanglar, ya'ni bu degani tizimga kirishni klassik doimiy ravishda klassik ko'rinishda kirish degani. Hozir ko'rasizlar, ko'rinish qanday bo'ladi. Mana shu holat klassik ko'rinish bo'ladi. U ilgarigi sistemalar shu holatda bo'ladi. Bu yerda endi login parolingizni yozib kirishingiz kerak bo'ladi. Aynan o'sha foydalanuvchi nomini bilsangiz, parolni bilsangiz, keyin kira olasiz. Narigi holatda bir nechta foydalanuvchi mavjud bo'ladi. Taxminan masalan parol yo'q bo'ladigan bo'lsa, topib kirish imkoniyati egasiz. Bunda bilmaysiz endi konkret kimligini. Shunga o'xshagan narsalar guruhli siyosat ichida bajariladi. Bir-bir ochib ko'ringlar ichida. Discovery quota deyapti. Kvotalar, ya'ni disklardan foydalanish bo'yicha kvotalar, boshqa narsalarni berib qo'yishingiz mumkin ekan. Ya'ni Discovery quota deyapti, nima degan ekan bu hozir? Keyincha o'zadigan bo'lsak, obisini.
Kurca da aktifçe de problem çıkan kuvvet oynasın. Kuvvetlerde boş karşısız mümkün değil. Lakin bu numarayı konkret bir uzman için gelmem lazım. Predil ha. Bana göre predil versiz bularak yani oralı. Ha mana joyda o'sha prezel, ya'ni diskoy kvota. Mana joyda qiymat yozganingizdan keyin siz ogohlantiradi sizga. Qanchadir qismidan foydalanish mumkin, qanchadir qismidan foydalanish mumkin bo'lmay qolar ekan. Kvotalar berib qo'yadigan bo'lsa. Diskka. Sizda diskingizda diskingizlar bor-ku o'shlarni. Sechovet fod sistemi tarmoqdan kirish bo'yicha. Ya'ni bu odatda foydalanuvchilar bo'lib kiramiz. O'shlar siyosat degan gruppaga palichka deyapti. Daryoni pomoshnik. Bu gruppaga palichka IP-ni bizga qaysi turadi? IP xavfsizligi bo'yicha, xo'p, paytda ko'rdik uni. Gruppaga palichka. Bu qaysi? Qani? Pastdan 5-chi turadi. Обработка политики IP безопасности сделать. Bular ko'pi anovi domen ko'tarilgan kompyuterlarda bo'ladi-da. Biz oddiy kompyuter yoqanimizdan foyda yo'q. O'sha holatlarda, demak, xavfsizlik bo'yicha hisobotlarni yuritish server tomonga yuboriladi. O'sha joy jarayonlarda, demak, yoqib qo'yishni nazarda tutyapti. Fast analysis sistemi degan bo'limi sistemani tiklash, ya'ni rezerv nusxasini olish tiklash jarayoni sizlar bilan ko'rganmiz, o'sha narsani XP da boshqarishingiz mumkin ekan. Atkirchit fast analysis sistemi o'chirib qo'yish mumkin. Nezadim bo'lsa berilmagan bo'ladi. Fukuchit bossanglar, demak, fast analysis sistemi imkoniyatini o'chirib qo'ygan bo'lasiz. Ne atkirchit qilsangiz yoqqan bo'lasiz. Konfigurasiyasi uni. Beshta Windows. Tarmoq oid qism. Bular hammasi aksarisi domen ko'tarilgan kompyuterlarda ishlatiladi. Men sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lganim, xo'p. Konfigurasiya poz yuklaydigan qismi bor. Bunda ham o'sha punktlar. Faqat bu yerda punktlar nisbatan farq qiladi. Mana ko'rasizlarmi? Administrativ shablon, bunda ham administrativ shablon. Faqat bu joyda komponent Windows'ga kiradigan bo'lsangiz boshqa narsalar. Komponent Windows o'sha kim foydalanuvchiga oid qismi, rabochiy stol degan imkoniyat bor, bunda yo'q administrativ shablonda. Rabochiy stolda nimalar qilishingiz mumkin? Xo'p. Skript ili atkichitib seznatskin na rabochim stoli. Ya'ni buni rabochiy stolda o'zida ham bajarsanglar bo'ladi. Отображать значкидан галочка qo'yib qo'yadigan bo'lsangiz, rabochiy stoldagi значоклар yo'q bo'lib qoladi. Xuddi o'sha imkoniyat. Hozirni ko'rsatadigan. Gruppa politikadan boshqarishingiz mumkin ekan, ha? Yo'q. Ko'rmoqchi bo'lsangiz, faqat yoqib qo'yasiz-da. Sizga ko'rinmaydi, xolos. Mana shu joydan ham o'chirib yoqishingiz mumkin ekan. Ha, bu ana standartlarda aytyapti, lekin nimagadir yo'q qolmadi. Bu imkoniyat ishlamadi. Xo'p, udar is my dokumenti. Nasib ko'raylik. O'zi bo'lmadi. Kazin. O'sha znachoklarni boshqarishingiz mumkin ekan rabochiy stolda. Xo'p, udalich command source is context menu my document. Udalich command source my computer. Ya'ni mana bu kompyuterni bosganimizda ma'lum bir parametrlarni boshqarishimiz mumkin-ku. O'sha narsalarni o'chirib qo'yishingiz mumkin ekan. Hozirgi holatda. Bularni yoqib qo'yay, nezadim.
Tazimga boradi, yo'qolib qoladi. Tazimga anariga nimasini so'rayapti o'zi. Ari delete o'zini bossa o'chib ketib qolyapti deydi. Dani so'ramasdan, o'shani tazimgadan so'rayapti qilinadi. Hozir uni ko'ramiz. Tazimgamizni o'chib qo'ying. Bu kompyuterning svoystvasini o'chirib qo'yish, demak uje chiqmayapti. Hozir holatlarda bu ham kerak bo'ladi, o'shini bilib olsanglar maqsad emas. Bu shunga o'xshagan korzinanikini ham mana. Biz сетевой окружение обнаружение значогini olib tashlash, удалить мастер оптический рабочий сторонний сравнить параметры мастер вход системы. Xullas, o'sha рабочий столдагы значогларни ma'lum birlarni qo'yish yoki olib tashlash bo'yicha shu bo'limda ish bajarishingiz mumkin ekan. Endi bu Active Desktop degan narsa chiqib qoladi ba'zi paytlarda. Ekran bo'yicha muammolar chiqqanda shu joydan boshqalar. Panel upravleniya elementlaridan. Zapreti dostup panel upravleniya, ya'ni panel upravleniyaga zap dostupni olib qo'ymoqchi bo'lsa, shu yerdan boshqalar ekamiz. Chiqdimi? Aytdi. Ro'yxat chiqqan bilan ichiga kira olmaymiz, ha? Skid указаны элементы панели управления. Ma'lum bir elementlarni ko'rsatib turib olib tashlashingiz mumkin ekan. Panel управления. Otini yozib yozishingiz. Yo'q, o'zimda emas. Kiryapti. Demak, undan keyin skid указаны элементы deb qo'yib qilib показать. Mana joyga nomini yozishimiz kerak endi. Xo'p, mish deb yozib ko'raylikchi. Ha? Yo'qolib qoldi. Data beraman masalan. Ma'lum bir bilan o'tashlashingiz mumkin ekan, shu orqali. Endi foydalanuvchilar ko'rinmasin desanglar, masalan, ma'lum birlar. Masalan, administrirование degan bo'lim oddiy foydalanuvchiga kerak emas masalan. Siz o'zingiz kerak bo'lsa yo'q qola olasiz yerdan. Yo'q mana. Xullas, shuna qilib boshqarishlar mumkin edi. Nezadi. Отображать только указанные элементы управления. Endi bu joyda berib qo'yadigan bo'lsanglar, faqat sizlar ko'rsatganlargina yo'qlar ekan. Bu do'sh narsa. Xo'p. Mana sizlarga ikkita komanda qo'shimcha. Desk CPL bilan CPL. Mana рабочий столда svoystvasi chiqar ekan, keyingisi power configuration. Ya'ni bu o'sha elektr pitanni boshqaradiganlar ekan. Shunga o'xshagan narsalar bilib olsalar bo'lar ekan shu orqali. Demak, keraklilarni ko'rsatib qo'yishingiz mumkin ekan. Bu yerda ham. Panel upravleniyani qo'yamiz. Pasirovich. Security policy degani, ya'ni anaqa degani. Xavfsizlik siyosati degani. MS
shumi? Gepedit emasi bormi? Ha, emasi deymi? Bu adni istayman men. Mana u gruppaviy politikaning bir qismi. Ekranni boshqarishlar mumkin ekan, boshqa funksiyalar mana. Udaraz nazok ekran ispanel upravleniye deyapti. Ya'ni mana bu yerdan ekran degan nazokda olib tashlashingiz mumkin ekan. Qayerda qoldi? 3-chi. Ha, mana mana shu olib tashlashingiz mumkin ekan. Skrit vkladku rabochego stola. Menda bitta vaziyat bo'ldi. Nima shu nimada mana noutbukda общий ekran bor-ku. Kichkina, stand nostandart, ya kichkina to'g'richa markazga chiqib qoldi, uni umuman o'nglamadi. Nimasi? Nimadan ham o'nglamadi? Nima qanday uni qurib qoldi? O'yinga kirgandan keyin. Razishingasi qanaqa? Razishingani o'zgartirsam o'zgaradi. Tezaksiya berdizmi? Ha, o'zgartirib ko'rganman. Bundan ham bo'ldi. Tezaksiyadan keyin ham bo'ldi. Keyin sistema qilgan edi. Yo'q. Kechagina shukr, ta'sir kompyuter ishlayapti. Aman ishlayapti. Faqat Word bilan ofis dasturlari bilan. Ya'ni nimaga kiryapti faqat? Videoga kiryapti. Post qilyapti. Sistema qanaqa? 8. Radius control degan narsa bor. O'shunda o'shunaqa qilib qo'ymaganmi, nastroyka qilib? Qani qidirdik, topolmadik. Ular Windows sistemalarida ham radius control degan narsa qism bor. Bu konkret panel upravleniyada ko'rinardi, oldin Windows 7da. 801 da foydalanuvchilar boshqarishmi degan bo'limni ko'rinardi. O'shidan boshqa qarab ko'rishlar kerak. Chunki o'shda punkt borda, faqatgina ko'rsatilgan programmalarni ishga tushirish, faqatgina ko'rsatilmagan programmalarni ishga tushirish degan punktlar bor. 801. Hozir. Ko'ramiz, lekin men konkret 801 da ishlatib ko'rmaganman-da uni. Xo'p, buning uchun masalan ekraniga chiqishlar kerak. Qarashmasa. Okay. Panel upravleniyada uchotni zapis qismi bo'lardi. А, семейный безопасность пункт. Okay. Shu yerda zapis. Настройка ограниченного доступа для учетной записи для яхтсон топтона. Выберите учетные записи, ярты. Кирилли фойданы станлайсен. Я вас узмазым блокировки крышим. Но то урода, бита фойданы тяратсен терявал. Уже фойданы жун кен. Нима қилиш керак? Shu narsa kerak ekan. Men hozir kim ekanman? Haqiqatan adminga user cheklasam bo'lar ekan, bo'ldi. Nastroyka ograniченный. Uchun zapis user tanlayman. Mana yerda выбрать приложение, к которому можно получать доступ с помощью этой учетной записи deyapti. Ya'ni bu degani quyidagi keltirilgan dasturlardan qaysi birini shu foydalanish foydalanish mumkin degan yozishlar. Выбрать приложениедан ro'yxatga chiqmayapti. Nima deysiz? Bor narsa? Ha, bor narsa, bor narsa. Ro'yxat dasturlar ro'yxat chiqmayapti, demakmi? Nimalar? Dasturlar ro'yxat chiqardi o'shada. Chiqmayapti. O'zing to'layding, ham platforma qarshi kelsa, o'natilmaydi. Tushunmadim. O'natilmagan bo'lsa, o'zing to'layding. Ha, o'shlar chiqish kerak edi, nima gap chiqmayapti menda? Dabay uchotning zapis ribyonka degan qismi bor ekan.
Biz adres elektronik poşti. Çekil o parol. Bir koydum, patskaska şartlıyken. Kötü var. Baro dastlar ro'yxat chiqmadi. Xullas, mana bu yerda dastlar ro'yxat chiqish kerak-da. Bosh matn tanlab olish kerak bo'ladi. Bu menda ishlamayapti lekin. Sizlarga alohida bir Windows 7 muhitida tushuntirib beraman, lekin 801 da qadar ishlaydi, uni men ko'rganim yo'q. Lekin hammalar adashmasam 801 ishlatasizlar. Virtual box nima ishlatyapsiz? Virtual box ham o'sha virtual mashina degani ham bor ekan. Virtual mashina umumiy nomi. Yo'q, shuna dastur bor ekan, virtual mashina. Qani? O'zbekcha variantimga virtual box. Yo'q, yo'q. Microsoftning o'zini ham versiyalari bor-da. Xo'p. Doktor o'ylar yaxshi mislar tez-tez tushuntirib bering. Printerlarni asrovchi qilishlar mumkin. Men sizlarga qisqagina aytib beradigan bo'lsam, kerak bo'lsa, rabo stolda temalarni o'zgartirmaydigan holatga keltirib qo'yishlar mumkin. Atkuzit nasroka tema familiyasini tanlab qo'ysizlar. Temani o'zgartira olmaysiz. Bo'lmaydi. Faqat rasmlar yo'q mana rabo stolda. Chunki o'zgargan narsalar qilishlar mumkin. Chunki masalan, ayniqsa bizga o'zgargan tatun holatlarida endi biz buni joriy qilmaganmiz. Oliy ta'lim muassasasi boshqasida jarayonga to'g'ri keladigan rasm qo'yish mumkin, to'g'ri kelmaydigan rasm qo'yib qo'yish mumkin-da. Xuddi shunga o'xshagan narsalar. Zapretit выбор стиля оформления окон и кнопок. Xuddi shunday, ya'ni knopka, ikonkalarni ham o'zgartirish bo'yicha o'shini o'zgartirib qo'yish mumkin. Zapretit выбор света тема оформления, ya'ni ranglarni o'zgartirish berib qo'yish mumkin. Rasmni o'zgartirish. Rasm mana mana. Tema fan ranglari. Hozir undan keyingisi. Konkretni fay оформление зафиксировать классический стиль. Ya'ni qanaqadir konkret rasmni ko'rsatib qo'yib, o'shuna qilish mumkin ekan. Mana bu joyda ko'rsatyapti. Luna masalan misol keltiryapti mana. Stili bor ekan. Aynan o'shini ko'rsatib qo'ysangiz bo'ldi ekan. Nega o'zgartiramiz boshqa narsa? Prosta meni hozir topishim kerak, qayerda nima bor. Temalar ichida resurs, Windows knopkaning ichida resurs degan chekirishimiz kerak ekan. Zemist ichida mana. Bu do'sh narsani yozishimiz kerak endi mana bu yerga. Windir deb yozishimiz kerak ekan resources. Demak, procent bilan bersangiz, ma'lum bir sistemani faktorlar ko'rsatsangiz bo'lar ekan procent bilan. Qizamiz ichida opus os biz hozir holatda opus turibdi x deb ko'rayapsiz. Mr. XP. Nazersiz.
Hozir ko'ramiz. Bu parametrimiz ish bermadi yoki biz noto'g'ri ko'rsatdik. Endi eng qizig'i, xullas, komponent Windows'da demak, bu joyda ko'rganimiz bu bo'ldi, rabochiy stolni ko'rdik. Shunga o'xshagan rabochiy stolning parametrlari, shunga o'xshagan panel upravleniyadagi qismlarni ko'rishimiz mumkin. Bu yerda turli xil значоклар olib tashlasak bo'ladi. Mana pastda ba'zi holatlarda oddiy foydalanuvchilar uchun, masalan, o'tgan safargi parametrda ko'rdik. Oddiy foydalanuvchilar ma'lum bir elementlardan foydalanmaslik berib qo'ydik. Xuddi shunga o'xshagan narsani berib qo'yishimiz mumkin ekan mana bu. Budalik, demak, завершение сеанса, ya'ni seans tugatish degan narsa. Olib tashlashimiz mumkin ekan. Отключить очистку области уведомлений, deyapti. Xabarnomalar mana hozir областьni очистка qilishni o'chirib tashlash, tozalashni o'chirib qo'yish deganimizcha aytgan. Ya'ni o'tdi, ba'zi holatlarda o'chirib yuborish mumkin, boshqa qilish mumkin-da. Sistemani anov AutoZix dasturini ko'rganmiz sizlar bilan. Sistema bir qator o'chirganda o'tdagi dasturlar ham yo'qolib ketib qoladi mana bu. Oxiri kirganlar. Xuddi shu narsani o'chirish taqiqlab qo'yish deb ko'rishingiz mumkin ekan. Список правил Удалить список программ закрепленных меню пусты. Один слово. Часто используемые программы. Мы на оксим борки. Что на опыта шашим возьмем кинаги. Чунги ошаки элемент нам башкаши возьмем кинаги. Хулас пусты. Мы на оджоде удалить сетевые подключения. Буны мы на оджоде пусты сувачтастан кирип to'g'irlashingiz ham mumkin. Ma'lum bir elementlar, nastroyka bo'limidan, dopanichnidan to'g'irlashingiz mumkin ma'lum birlarni. Ma'lum birlarni bu yerda to'g'irlashingiz mumkin ekan. Masalan, replenish komanda agar yo'q bo'lib qoladigan bo'lsa, mana replenish komanda turibdi. Chetga kirib turib yo'q mana. Yo'qishligi uchun atkichni qo'ysangiz chiqib qoladi. Ayrim elementingiz yo'q, faqatgina o'chirishda emas, masalan, ma'lum bir elementlar yo'qolib qoladigan bo'lsa, pusqdan boshqadan chetdan kirib yo'qib olishingiz ham mumkin ekanda. Birov kirib o'chirmagan bo'ladi. Ha? Birov kirib o'chirmagan bo'ladi o'zi aslida. O'chirmagan bo'lsa virus ishi bo'lishi mumkin-da. Yoki qanaqadir dastur o'rnatganingizdan keyin bo'lishi mumkin. U o'ziga bog'liq bo'lmagan holatlar bo'lib qoladi-da ba'zi holatlarda. Возможность control delete. Ya'ni control delete bosganda odatda nima bo'ladi XTMT? Spezialar chiqadi. Mashinadan kontrol qilib. Qanaqa narsa chiqyapti bizda? Chunki biz klassik sistemga o'tib oldik-da. Udalit dispetch zadachni bosadigan bo'lsa, o'sha endi bu ham chiqmaydi. Mana. Aktiv bo'lmadi. Zapresi blokirovka kompyuter, ya'ni kompyuter blokirovkasini olib tashlash deyapti. Mana blokirovka. Ba'zi holatlarda biz o'zimiz ko'rganmiz ilgarigi viruslar xuddi shu dispetch zadachni chiqarmaydigan qilib qo'yadi. Chetdan kirib yo'qib olishingiz mumkin. Dispetch zadachi orqali ma'lum bir jarayonni kuzatish mumkin. Ilgarilari shunaqa holatlar bo'lardi. Mana blokirovka уже muzladi. Demak, o'chib qolgan bo'lsa, boshqa bo'lgan bo'lsa, chetdan boshqarishingiz mumkin. Qaytadan tashlab olasiz-ku. Notozni kelib qo'ydimi? Уже карантин ketib qolgan.
Mana mana joyda tarmoqning ayrim parametrlariga dostni olib qo'yish mumkin ekan. Mana bu bo'limmi? Driver o'rnamagan bo'lsa chiqmaydi. Punktni o'zi chiqib oladi-yu. Zapres do'z. Chiqmaydi. Mana joydan sizlar bilan udalyon do'stga sozlagandik-ku. Kompyuter svoysasidan kirib svoysani olib qo'ydik, qaytdan olib qo'ydik, hozir xudo eslab olishimiz kerak bo'lsa bo'ldi. Yo, atkizdim mi siz uje? Yo, yo, perezda uje chiqib chatmas. Ha. Keyin chiqmasmi aka? Chiqaraman. Men chiqaraman. Bo'lar ekanmi? Ha, bular qora, dekorasiya. Aqlli yechim edi. Hammasini lekin standart holatga qaytarib qo'yish imkoniyati mavjud emas. Bularni chiqasiz endi. Agar o'zgartirgan bo'lsangiz. Ya'ni Windows bo'lsa qaytib qoladi. Ha, ya'ni bo'ldi. Sistemani holatga qaytaradi, ma'nomi? Yo'q, ana qaytib vaqtim bor. Kod sistemani joyiga qaytarib qo'yamiz. Nima qilsin? Yo'q. Chunki driverlar tushmaydi. Driver o'rnatmagan bo'lsangiz ishlashi mumkin ba'zi holatlarda. Ba'zi holatda ishlamasligi mumkin, chunki driver o'rnatmagan taqdirda ham barcha sistemaning o'zining qanaqadir fayllari bo'ldi. Ana, Winchester Bluetooth fayllarini boshqarish mumkin. Вот работа что. Не было. Так. Более реально, да? Сделаю. А вот что. Мана жерде удалённый сеанс пункты бордык-ку. Ошо жерде пунктты алып ташлаш деятти. Кейинсе о охыры көргөнүбүз. Четтен көргөнүбүз. Хулас бир кадар көрсөлөр болот, айрым нерсе. Кимдир гашы теймокчу болсоңор, шуну кылып ичиңиз керек. Biroq bir obyektlarda xullas bu holatlar ko'proq anof log folder, folder log degan dasturlar bor, bilasizmi? Ba'zi fayllarni yashirgani boshqa qilgan. Sistemani yangilaganingizdan keyin u obyektlar chiqib o'radi. Kirmoqchi bo'lsangiz, u zapret bo'ladi. Ichini ko'rsatmaydi, boshqa qilmaydi. Bu holatda dost bo'limida, dost pas, bezopasnost bo'limida dopanichni punkti bor. Eng og'ir o'shinga murojaat qilasizda, dependency punktiga kirasizda, mana bu joyda modelis degan qism bor tepada. Sizda hozir pustoy turibdi o'sha punkt. Ko'ring? Bu joydan sizda nol turgan ish kim yo'q bo'ladi, davayni bosasiz mana bu joyda. Mana bu joyda.
Bosinglarmi? Lapaningizni bu uskunani foydalanishni ko'rsatdingizmi? Undan keyin nima qilasiz? Pastda zamenik zamenisi zapis zarashini dasterni obyekti nasledimi od etva obyekti degani bor. Ya'ni bu degani xullas ushbu ushbu ana u obyekt, ya'ni B diskini topganmi, o'shinga huquqi borlarni o'rnini almashtirish huquq darajasini ko'rsatadi. Ya'ni siz mana joyda ko'rsatgan foydalanuvchingiz bor-ku? Mana shu foydalanuvchingiz endi qolgan oldin kim foydalanuvchi huquqi bo'lgan, boshqa bo'lgan, undan qat'iy nazar sizga beradi huquqni foydalanishda. Ayni paytda hech kimda uni huquqi yo'q, lekin o'shani gaskini tanlab qo'yadigan bo'lsa, siz o'sha huquqqa ega dor bo'lasiz. Diskdan foydalanasiz, kutasiz ma'lum bir muddat. Bunda ham to'liq holat o'tyaptimi birma-bir fayllaringiz? O'sha holatdan keyin qutulasiz. Keyin o'sha xuddi o'sha holatni bergandan keyin go'z foydalanuvchi. Keyin undan keyin kirasiz. Kirganingizdan keyin bezapasizda mana joydan izmenitni bosib turib, seni tanlaysiz. Davat bosib seni tanlab, unga huquq berib qo'yasiz. Chteni zapis, chteniga huquq berasiz xolos. Tushundingizmi? Oddiy foydalanuvchilar undan foydalanish huquqiga ega emas hozirgi holatda.